diqqat qiling, Soccer News'dan gapiramiz. Rimning Roma klubi hujumchisi hamyurtimiz Eldor Shomurodov faoliyatini qaysi jamoada davom ettirishi tobora oydinlashib bormoqda. Taniqli jurnalist va insider Fabrizio Romano bergan xabarga ko'ra, vakilimizga jiddiy qiziqish bildirayotgan Bologna klubi Shomurodov o'rniga Bavariyadan Joshua Zirkzeni sotib olishga yaqin turibdi. Ma'lum bo'lishicha, futbolchi Bologna bilan shaxsiy shartnoma bandlari borasida kelishuvga erishgan. Roma rahbariyatining Eldor Shomurodov uchun talab qilayotgan 14 million euro miqdoridagi mablag' hamyurtimiz transferi barbod bo'lishiga asosiy omil bo'lib turibdi. Bologna qanchalik harakat qilmasin, bo'rilar narxni tushirmadi. Shundan so'ng bolonialiklar Shomurodov transferidan voz kechishga qaror qildi. Agar voqealar rivoji shu zalda davom etadigan bo'lsa, Eldor Shomurodov katta ehtimol bilan Romada qoladi. Lekin Shomurodovga Italiyaning boshqa bir klubi Salernitana ham og'iz sola boshladi. Ammo bu klub ham Shomurodov uchun 10 million eurodan ortiq mablag' to'lamoqchi emas. Xo'sh, sizningcha Eldor yakunda qaysi jamoaga o'tadi? Fikrlaringizni kommentariyada qoldiring.